Ha, kimlerdir karantin qoidalariga rioya qilmayapti. Kimlerdir ise yol harakat xavfsizlik qoidalarini qo'pol ravishda buzmoqda. Farg'ona viloyatida voyaga yetmagan piyoda o'limi bilan yakun topgan yana bir mudhish avtohalokat sodir bo'ldi. 10 yoshli o'g'il bolaning bevaqt hayotdan ko'z yumishiga sabab bo'lgan mazkur avariya Farg'ona viloyatining Qirg'uli mavzesida yuz bergan. Afsuski navbatdagi mudhish hodisa bu Farg'ona viloyatida so'nggi 2 hafta ichida yosh bolalarning bevaqt o'limi bilan tugagan 3-chi hafta halokatdir. Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, Farg'ona shahar Qirg'uli mavzesi Farg'ona ko'chasidan o'tgan 4R 140A avtomobil yo'lining 8-kilometrida Marg'ilon Farg'ona yo'nalishida harakatlanib ketayotgan Cobalt avtomashinasi yo'lni belgilanmagan joyidan kesib o'tayotgan 10 yoshli bolani urib ketadi. Buning oqibatida esa yo'l transport sizda piyodachi tan jarohati olib shifoxonaga yotqizilgan. Lekin shifoxonada ko'rsatilgan muolajalarga qaramasdan 2011-yilda tug'ilgan, voyaga yetmagan piyodachi shifoxonada vafot etgan. Mazkur holat yuzasidan voqea joyiga tezkor tergov guruhi chiqilishi ta'minlanib, hozirda surishtiruv ishlari amalga oshirilmoqda. Mashinani to'xtatib, sirasi bolachani ko'tarib, mashinaga yuklab, testbiyga olib bordim o'zim. 10-15 metr masofada yugurib chiqib o'rganlik sababli men bolachani urib yubordim. Tormoz ezdim, lekin to'xtaydigan darajada ulgurmasdim. Hozirda mazkur yo'l transport hodisasining sabablari o'rganilyapti. Azizbek Boyzoqov, Farhodjon Nishonov, Farg'ona yoshlar.